Assalomu alaykum. Ingliz tili o'qituvchilari attestatsiya testlarini birga tahlil qilamiz. Sizlarga vaqt beraman. Could you please tell me where the police station is? It is the hospital. A. Opposite to. B. Opposite to. Opposite of. Opposite with. Xo'p, bizda bu yerda predlog kerak. Opposite predlog emas, buni olib tashlaymiz. Opposite to the hospital, opposite of the hospital, opposite with the hospital. Qarama-qarshi bo'lsa, with ma'nosi to'g'ri kelmaydi. Naprotivida, qarama-qarshisida turibdi. Demak, opposite so'zi qarama-qarshi tomon ma'nosida va har doim to bilan keladi. To predlogi bilan keladi.